O, qatta ko'rgansizlar 45 dollardan sotig'ini? O'shaning uchun tezda kanalimga obuna bo'lib qolsanglar, shunaqa joylarni o'tkazib yubormaysizlar. 3 faza свет i bor. Mana bu quduqni suvi ekan. Mana bu loyqasi Sarqo'rg'ondan kelar ekan oq suv. Dokumentlaridan muammosi yo'q. Kerak bo'lsa, mandan solig'ini so'radinglar, 1 gektarga yiliga 1 million pul berishar ekan. Atrofni qaranglar. 5 gektar. Mana sizlarga bor. 45 dollardan bizni kanaldan kelsanglar, xudo xolasa, ozmoz yana tushib beradi. Qatta ko'rgansiz 45 dollardan sotig'ini yerdi? Mevaga kirgan daraxtlari bor. Shaftoli, gilos, teraklari bor ekan, yong'oqlari bor ekan. Nima desanglar, hammasi bor kerak bo'lsa. Yashashga joyi ham bor ekan. Chorvachilik qilaman desangiz ham, mana nechta mol bo'lsa, qo'y bo'lsa boqadigan joyi. Hech kim yo'q, tinch joydan. Mana sizlarga chorvachilikka, dehqonchilikka rosa zo'r joyi. Manzilga kelsak, Rishton центр idan 7 kilometr uzoqda xolos. Dashpandigonda. Ulgurib qolinglar, pastda raqamlar qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilishlar mumkin.